Fozilxon qori akamlarni tanimagan, eshitmagan odam bo'lmasa kerak. Alloh rahmat qilsin ustozimiz. Otalarini Yosinxon To'ram degan zot o'tganlar. 85, 86, 87 yillarda aqllari zoyi bo'lib qolgan ekan, majnun bo'lib qolgan ekanlar. Qori akam masjidda ishlayman deydilar, bir mashinam bor. Uyiga kelaman, dadamlar qo'y bola meni uyimga olib borib qo'ygin deb aytadilar deydi. Uyimga olib borib qo'ygin, o'zlarini uylarida uyimga olib borib qo'ydilar ekan. Mashinamga o'tkazaman da ko'chalarni aylantirib olib kelib, aylantirib olib kelib uyiga olib kelaman. Ey bolam baraka top, baribir o'zingni uying yaxshi deb duo qiladilar deydi. Bir sabab bo'lib ishdan bo'shadim, mashinamni sotib oldim. Dadamlarni janjal to'polanglari ashu-ashu, uyimga olib borib qo'y. Mashinam yo'q, ming'izaman desam, uyda bir arava bor. Bir to'shakni solib dadamlarni aravaga o'tkazib, g'ing qilib hovlida aravada aylantirib olib kelib, mana uyingizga keldik desam, ey baraka top bolam, o'zingni uying yaxshi deb duo qiladilar deydi. Shu kunlarda mana shu ahvol o'tirdi. Bir kun duoga qo'l ochib, qo'lingni och bolam dedilar. Menga qilayotgan xizmatlaringdan men roziman, Xudoyam rozi bo'lsin. Iloho orqangdan dunyoni podsholari yursin deb duo qildilar deydilar. Men endi hech qatta ishlamasam, hech kim bo'lmasam, meni ortimda qaysi podsho yuradi deb endi dadamlar jinni boshlar tomlari ketgan, aqllari zoyi aytdilarda qo'ydilarda deb qo'ydim deydilar. Mustaqillik bo'lib ishlarga tiklanib taqdir taqozosi bilan diniy qo'mitaga, O'zbekiston diniy qo'mitasiga rahbar bo'ldim. 2012 yil Buxoro va Samarqandda Abu Lay Samarqandiyning bir necha ming yillik, necha yuz yilliklari munosabati bilan o'sha joydagi bir marosimga bordik. Prezidentimiz o'sha marhum Islom Karimov, butun islom mamlakatlaridan podsholar kelgan. Imom Maturidiyni haligilarga ketyapmiz. Maqbaralarga qarab ketyapmiz. Islom Karimov bolam, haligi qoraka siz oldinda yuring deb meni oldinga o'tkazib yubordi deydi. Oldinda o'tib ketyapman, orqamda dunyo podsholari kelyapti, yig'layapman. Birtasi kelib, "Ey qoraka, nimaga yig'laysiz? Axir orqangizda dunyo podsholari kelyapti. Yig'lamang, nimaga yig'laysiz?" desam, "Ey bir paytlar otam, bolam, men sendan roziman. Dunyo podsholari orqangdan yursin deb duo qilsalar, ey dadam, jinnida endi aqllari yo'q, aytib qo'ydilarda deb yuribman. Dadamlarning o'sha duolari ijobat bo'lgan ekan, mana podsholarning oldida yuribman" degan ekanlar. U sizni bizlar birovni jinni deyishimiz mumkin ekan, lekin ota duo qilsa, ona duo qilsa farzandni, bu jinniku demas ekan, duosini qabul qilaverar ekan Parvardigor.